Elektr energiyasini aqlli hisoblagichlar hududiy elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyatining mulki hisoblanadi va iste'molchilarga mutlaqo bepul o'rnatib beriladi. Bu haqda aksiyadorlik jamiyati boshqaruv kengashi raisi birinchi o'rinbosari ma'lum qildi. Jahongir Obidjonovning qayd etishicha elektr hisoblagichlarni texnik ko'rikdan o'tkazish muddati ham qayta ko'rib chiqilgan va 10 yil qilib belgilangan. O'zbekiston bo'yicha barcha iste'molchilarga aqlli hisoblagichlar o'rnatilgan. Hozirgi kunda 7 million 400 mingga yaqin hisoblagichlar qo'yildi. Butun respublika bo'yicha faqatgina demak bizda shu o'rnatilgan hisoblagichlarni billingga ulash masalasi qolgan. Hozirgi kunda 94% o'rnatilgan hisoblagichlar billingga ulangan va qolgan qismi ya'ni 6% bu qarib 400 mingga yaqin hisoblagichlar qolgan billingga ulanishi. Ularni hozir nalatga va aloqaga ulash ishlari olib borilyapti. Hisoblagichlar hududiy elektr tarmoqlarida mulki hisoblanadi va hududiy elektr tarmoqlari tomonidan iste'molchilarga bepul qo'yib beriladi hisoblagichlar. Bundan tashqari yana bitta narsani aytish kerak. Oldingi yillarda hisoblagichlarni ko'rikdan o'tkazish har 3 yilda amalga oshirilardi va iste'molchilar tomonidan ma'lum bir haq to'lanardi ko'rikdan o'tkazish. Hozirgi yaqinli aqlli hisoblagichlarni o'rnatgandan keyin bu har 10 yilda amalga oshirilgan bo'ldi va bepul amalga oshirilgan bo'ldi. Siyosat, jamiyat, iqtisodiyot, sport qiziqarli va tezkor yangiliklar Kunuz Telegram kanalida. Obuna bo'ling.